Minib soqani qilaman degan akalar uchun mana shaxsan o'zim minib yurgan Labo, Damas Labo sotiladi akalar. Yil 2006-yil ko'rishlaring mumkin. Akkumulyator holatlari yangi. Tagida yorilgan netgan joylari yo'q, ramalarida xudo xolasa mashinaning ishi yo'q. Mashinamiz holati akalar ko'rishlaring mumkin. Salon holatini. Salon holatlari ham chexol, linoleum, polik qilingan. Salon holatlari ham o'ta go'zal akalar. Probegi 8000 shuncha akalar xullas. Tilim kelishmadi akalar bu probegi. Mashina bexijolat akalar, 65 talik temir metan baloni qo'yilgan, plus benzinga yuradi akalar. Qishda ham qiynalib yurmaysiz aka, benzinga o'tkazishim kerak, boshqa qilishim kerak degan gaplar bo'lmaydi aka. Balon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Balon holatlari ham xudo xolasa, xo'p 12 razmerda akalar. Mashinani bitta ishi shu 13 yumshoq balon qo'yish kerak. Shuni o'zida minib yursa ham bir sezon yaraveradi xudo xolasa. Mashinamiz bexijolat akalar. Yaqinda motordan, obxodkadan chiqqan mashina. Shaxsan o'zim minib yurganman akalar. Salonlarini ko'rishlaringiz mumkin. Magnitofon, kolonkalar qo'yilgan. Faqat magnitofon kolonkalarni yechib qolamiz. Xo'p, bortiga kelsak akalar, uzunasi 2.20, eniga 1.30. Bu yasalgan bortni bo'yi 80 akalar. U yog'iga ham 20. Bemalol akalar 10 ta 15 ta qo'y ham sig'adi. 3 ta 4 ta kichkinaroq bo'zak ham sig'averadi akalar. Mashina o'ta go'zal holatda.